Demek üçüncü mazlumun başlığımız bazis, erki modül ve rang üçüncü asma otağımız. Bu kudu çizikli algebra sinyarı uyardaki çizikli bol, çizikli erkli toplam, bazis ve hakaza ve ölçü diyen üçüncelerini bilerdik. Çünkü okşaş modülle de ölçü oranıya rang diyen üçüncü işletemiz. Birinci tarifke otsak. Demek bize de halka berilgen bolsun, R ve A qandaydır R modul bolsun. Demek modulimizni qandaydır X degen toplamı çizikli erkli deyiladi, çizikli bog'liq bo'lmagan deyiladi. Demek bu yerda X toplam. Agar şu toplamda ixtiyoriy N tasini tanlab olsak, N ham aslida ixtiyoriy, bitta, ikkita va hokazo chekli tasini tanlab olsak va shunday R ila demek halqadan olingan bo'lib mana shu yig'indi 0 bo'lsa, u holda bu koeffitsiyentlar hammasi 0 ekanligi kelib chiqish kerak. Ya'ni xuddi biz biladigan o'sha chiziqli algebradagi chiziqli erkli degan tushunchani ekvivalenti. Demak, shunaqa bo'lsa, bu chiziqli erkli to'plam deyiladi x. Endi ko'rib tursa, bu yerda qizil bilan berganman 0, bu yerda modulni 0, to'g'rimi? Shuning uchun qizil rangda berganman buni. Agar chiziqli erkli bo'lmasa to'plam, unda uni chiziqli erksiz deymiz, ki linearly dependent deb ataymiz. Har bir modulda ham chiziqli erkli sistema topish har doim mumkin emas. Misol uchun Zn degan gruppaga qarasak, Z modul sifatida bu abel gruppasi. Bilamiz, bu yerda ixtiyoriy elementni demak n marta o'ziga qo'shsak 0 ni beradi. Shuning uchun x to'plam sifatida qanaqa elementlar tanlab olsanglar ham, mana bu narsa bajarilgani uchun demak ziddiyatga olib kelinadi. Agar demak x bu yerda qanaqadir x1, x2 va hokazo x katta deylik element olsanglar, mana bu to'plamdan, shu moduldan ularni demak 0 bo'lmagan kombinatsiyasi ham bor, 0 beradigan, ya'ni hammasini n martalab olib yig'sak, unda shu demak 0 ga ega bo'lamiz, lekin koeffitsiyentlar oldidagi koeffitsiyentlar 0 emas. Endi bu yerda z halqa birlik elementga ega bo'lgan uchun aynan bir nuqta a teng a deb olingan, shuning uchun n a aslida n nuqta a deb qarasanglar ham bo'ladi. Demak, har bir modulda ham demak chiziqli erksiz sistema mavjud deyish xato. Hatto bitta elementdan iborat bo'lganini ham chiziqli erkli bo'lib qolibdi. Chiziqli erkli bo'lib qolibdi, erksizmi? Yo, erksiz emas, erkli ham. Chunki bitta elementli to'plam olsanglar ham baribir NA teng 0 bo'lib qolibdi, ya'ni 0 bo'lgan kombinatsiya koeffitsiyenti ham 0 ni beradi. Yani vektor fazolarda bu o'rinli emas, chunki bitta elementli fazo bor, demak o'sha chiziqli erksiz bitta vektordan iborat bo'lgan to'plam. Shuning uchun bu demak juda katta farq bor buni modullar holatida, chunki aynan demak ingliz tilida torsion deyiladi, ruschada kruchenie, ya'ni aynan mana shunaqa xosaga ega bu ega bo'lgan elementlar mavjudligidan chiziqli erksiz chiziqli bog'liq bo'lmagan sistema mavjud bo'lishi ham bo'lmasligi ham mumkin. Endi agar x to'plami bizada matta so'z qolib ketibdi, generate if a is generated by set x, ya'ni x to'plami bizada a to'plamni yaratib berolsa, generate qilib berilsa, unda biz x a ni span qiladi deymiz, ya'ni a ni to'liq shakllantirib beradi, yasab beradi va undan tashqari demak chiziqli erksiz bo'lgan sistema a to'plamni span qilsa, ya'ni yaratsa, shunday modulni mana shu to'plam bazisi deb ataladi. Ya'ni x ni biz bazisi deb ataymiz. Xuddi chiziqli algebrada, demak chiziqli erksiz bo'lishi kerak. Erkli bo'lishi kerak. Nezavisimiy.
butun fazlani berish kerak. Demek ki, bu z endi z modül sifatida qaragan bo'lsa-da, unda bazis yo'q. Chunki chiziqli erkli, demak, linearly independent sistema yo'q. Vektor fazonlarda har doim bazis o'rinli, biz bilamiz buni. Demak, chekli o'lchovli fazonlarda har doim bazis mavjud. Buni men chiziqli algebra kursida o'tganmisizlar. Shuning uchun, demak, mana shu tushuncha aynan vektor fazonlarningdagi chiziq bazis tushunchasini davom etsa ham bo'ladi. Endi deylik bizda halqamiz birlik elementga ega bo'lgan bo'lsin va A modul bizda unitar modul bo'lsin, ya'ni bir nuqta A teng A ixtiyoriy kichik A uchun. Endi agar biz x degan qism to'plamini olsak A'dan, unda A bizda x orqali yasaladi, faqat vaqt bilamiz ixtiyoriy kichik A'ni tanlasak moduldan. U cheklikda quyidagicha yig'indi shaklda yozilgan bo'lishi kerak. Chunki bu birlik elementga ega bo'lgan halqa bo'lgani uchun matni 1 yo 1 2 va n x larni ma nuqta deb yozishim ham mumkin. Tushunarli, odatda halqasida bir bo'lmagan halqa bo'lsa, bu yerda plus deb turib, ya'ni demak, a ni elementlarni yozishim kerak. Endi quyidagicha belgilash bor. Demak, agar x bo'sh to'plam bo'lsa, unda bu to'plamni biz linearly independent deymiz. Chunki o'zi tanlashga vektorlar ham yo'q o'tdan. Demak, bu 0 degan modulni bazisi deb atashimiz ham mumkin. Demak, shunaqa qilib belgilash kiritiladi. 0 dan iborat bo'lgan modulning bazisi bo'sh to'plam deymiz. Chunki 0 vektorni o'zini bazis qilib olishimiz mumkin emas. Chunki r.0 teng 0 beradi, r teng 0 bo'lishi shart emas. Endi demak, birinchi tasdiq halqamiz birlik elementga ega bo'lsin va f unitar r modul bo'lsin. Demak, har doim biz chap moduldan qaraymiz. U holda f da bo'sh bo'lmagan bazis mavjud bo'lsa, unda f aynan qandaydir siklik r modullarni to'g'ri yig'indisi bo'lishi kerak va bu to'g'ri yig'indidagi har bir xat, ya'ni har bir siklik r modul aslida r modul sifatida halqani o'ziga izomorf bo'lishi kerak. Demak, mana shunaqa tasdiq bor. Bu degani barcha bazisi bor bo'lgan modullarni biz bilamiz, ular hammasi aynan siklik modullarni to'g'ri yig'indisi bo'lishi kerak ekan va har bir siklik modul halqani o'ziga izomorf bo'lishi kerak ekan r modul sifatida. Xo'p, isboti juda oson. Demak, deylik matni bazis bo'lsin x degan va bitta kichik x ni tanlab olamiz x dan. Endi quyidagicha to'g'ri yig'indini qaraymiz. Demak, katta x ni barcha elementlar bo'yicha bu rx degan bizda modul bor. Eslasanglar, bu demak barcha kichik r nuqta x dan iborat bo'lgan modul, siklik modul deyilardi. Va mana shularni qo'shib chiqaman, necha marta qo'shaman, shuncha marta qancha katta x da element bo'lsa. Ya'ni katta x ning har bir elementidan men bitta modul yasab, shu hamma modullarni qo'shib chiqaman, to'g'ri yig'indi qilib. Endi biz bilamiz, mana bu siklik modul r bilan o'zaro izomorf bo'ladi. Mana shu misollarda ko'rgan bo'lsa kerak, bo'lmasa hozir yana boshqatdan ko'ramiz. Tak, birinchidan x to'plam chiziqli erksiz, to'g'rimi? Independent, chunki bazis bo'lgani uchun. Demak, bundan kelib chiqadiki, r nuqta x ni agar 0 ga tenglashtirib qo'ysak, unda aynan r teng 0 bo'lib chiqishi kerak. Demak, mana bu yerdagi elementlarni qarasak, hammasi kichik r nuqta x lardan iborat. Ularning orasida 0 bo'lmasligi kerak. To'g'rimi? Faqat 0 bo'ladi qachon? Qachonki halqani elementi o'zi 0 bilan ta'sir qilgan bo'lsa x ga. Endi bundan kelib chiqadiki, agar men f degan akslantirish yasasam, demak, r dan rx ga bu modul sifatida qarayman, bunga modul sifatida aynan quyidagicha qilib aniqlasam,
Birinchidan bu chiziqli bo'ladi, ya'ni R modul gomorfizm bo'ladi, uni tekshirish qiyin emas, chunki R plus R' olsam, bu yerda R plus R' bo'ladi, bu yig'indisi ochiladi. Va R bilan ta'sir qilsam, bu yerda ham R bilan ta'sir qilinadi. Demak, modulni aksiomalardan biriga ishlatsanglar, bu aynan R modulli kelib chiqadi. Lekin yuqoridagi narsa, mana bu narsa aytyaptiki, fi RT0 faqatgina RT0 bo'lsa, demak bu yadrosi 0 dan iborat degani, ya'ni inyektiv bo'lib qoladi. Endi bu akselerantirish inyektivlikdan tashqari yana nima? Yana surjektiv. To'g'rimi? Shuning uchun chunki butun Rx'ni hosil qilaman. Shuning uchun Rx aslida R bilan nafaqat inyektiv surjektiv, balki biyektiv bo'ladi va fi manda R modul gomorfizmi. Shuning uchun bu ikkitasi modul sifatida izomorf. Demek bundan biz hosil qildik f degan modulni, demek u demek siklik modullarni to'g'ri yig'indisi va har bir siklik modul bizda halqani o'ziga izomorf R modul sifatida. Endi nimaga bu to'g'ri yig'indi aynan f ga teng bo'ladi? Ya'ni bizga berilgan modulga teng bo'ladi. Chunki f dagi har bir elementni olsak, u bazisdan yaralgan, ya'ni mana bu kichkina f olsam, r1 x1 va hokazo rn xn shaklida yozilishi kerak. Bu esa o'z navbatida aynan rx1 rx2 va hokazo rxnni ichida yotibdi. Demak, bu yig'indida qatnashadi. Shuning uchun to'plam sifatida bu buni ichida yotadi, u buni ichida yotadi va ular tenglik kelib chiqadi. Hop, demak, shundan qisqa qilib xulosa qilsak, demak f agar unitar R modul bo'lsa va uni bazisi mavjud bo'lsa, f qisqa qilib aytganda, demak halqani o'zini bir nechta kopiyasiga izomorf bo'lib bo'lish kerak. Ya'ni halqani bir nechta nusxasini to'g'ri yig'indi qilib olib, o'shanga izomorf ekanligi kelib chiqadi. Keyingisi, aslida buni teskarisi ham o'rinli ekan. Demak, R halqamiz birlik elementga ega halqa bo'lsin. Demak, bugun bu darsda deyarli har doim halqamiz birlik elementga ega halqa bo'ladi va modullarimiz unitar modul bo'ladi. Demak, F unitar R modul bo'lsin. Agar mana bu narsa bajarilsa, ya'ni u halqani bir nechta yig'indisi to'g'ri yig'indisi bo'lsa, unda F da bo'sh bo'lmagan bazis mavjud. Buni isboti juda ham oson. Deylik, mana bu yig'indida i marta, i to'plam bo'yicha yig'indi olaylik, ya'ni kichik i tegishli i uchun r olyapmiz. Necha marta? Aynan shu i da nechta element bo'lsa, shuncha martadan. Va har bir x olsak, mana shu i degan to'plamdan t x degan elementni aniqlayman. Mana bu to'g'ri yig'indida r i degan qanaqa qilib? Quyidagicha aniqlayman. Bu cheksiz ketma-ketlikdek, yo'q, cheksiz vektor deb qarasanglar bo'ladi. Chunki bu mana bu yig'indini cheksiz vektor deb qarashga o'rgatuvdim ilgarigi darslarda. Demak, hamma joyi 0, faqat x-inchi joyida, ya'ni 0,0,0 dan iborat va x indeksga kelganda 1 qo'yamiz. Ya'ni halqamizda 1 bor edi, mana o'sha 1 ni qo'yib qo'yamiz. 0,0,0 qayerdadir 1 aynan x degan joyda. Shunaqa t x degan element yasadik. Demak, indeksini har bir x uchun mana shundan bitta element yasadik. Endi aytmoqchi bo'lgan narsa, mana shu elementlar bizada bazis bo'ladi yig'indida. Nima uchun? Endi birinchidan to'g'ri yig'indi mana shu to'g'ri yig'indini bu span qiladi. Nima uchun? Chunki demak, ham chiziqli erksiz bo'ladi, independent. Nimaga? Chiziqli erksizligini tekshirsak, demak quyidagicha kombinatsiya olsam, bularni hammasi bir, halqani bir degan elementlari, shuning uchun bunaqasiga yozsam bo'ladi yig'ib chiqqanimdan keyin. Bu esa 0 vektorga teng bo'ladi, faqat va faqat har bir r ila 0 bo'lsa. Demak, independentligini isbotladik. Endi span qilishni ko'rish kerak. Demak, span qilishi ham juda ham oddiy, chunki mana bu yig'indida o'zi qanaqa vektorlar?
Bu doğru yığındı bu yanı bilen, doğru kopartmamız doğru yığındı. Çünkü bu yürüdeki vektörlerimiz çekli itası 0 olmaz, koyan haması 0. En çekli itası 0 olmasa aynen manakı demek R1 vaxı RN 0 olmayanlar bu olaydı, koyan 0. Bu neyse bunu katlı piyaz alış mümkün. Bu ise aynen bunu çizikli kombinasyonu değişli. Çünkü bu yerdeki haklıgan elementini bize hasıl kulağalarımız bu arkalı. Demek span buldu ve çizikli erksiz buldu. Demek bu basis buldu. Basitliğini ispatladık. Şimdi, bu izomorfizm vardı bize de berilgen. Demek, ikinci tasdikning şartı boyunca bu izomorfizm var. Şimdi bu izomorfizm bo'lgani bilan bu aslında bir eksi, doğru mu? Çünkü bana bu yerdeki bazisini ben bir eksi orkali f'ye o'tkazgandim. Demek ben şu bazisga mos keluvchi f'da qanaqadir to'plam hosil bo'ladi. Ve o albatta bazis bo'ladi. Nimaga? Çünkü bu bir eksamiz nafaqat bir eksi, balki R modul gomorfizmi. Çünkü f'da hosil bo'lgan demek bazis deb nazarda tutayotgan narsamiz agar bazis bo'lmasa, misol uchun chiziqli erkinligi buzilsa, bu yerda ham buzilish kerak edi. Chunki bu akslantirishimiz orasida izomorfizm chiziqlilikni saqlaydi. Va surektiv bo'lmaganda bu ham surektiv bo'lmasdi bu yerda, lekin ko'rib turibmiz bu yerda bazis. O'zi izomorfizmda bazis bazisga o'tishi bu chiziqli algebrada bor, shuning uchun bu yerda ham bemalol o'ta oladi. Demek izomorfizm bo'yicha optoizomorfizm, ya'ni izomorfizm bo'yicha yagona bazisga ega bo'lgan modulni bu halqani o'ziga bir necha bor qo'shgan bilan bir xil ekan. Mana shu tasdiqdan kelib chiqadigan ma'no shu. Ya'ni barcha yuqorida ikkita tasdiqdan keladigan narsa aynan shu bazis bor degani, demak, halqani o'ziga o'zi bir necha bor qo'shganimiz bilan bir xil va shunga izomorf bo'lgan modullar chiqadi faqat, boshqa modullar yo'q. Demak, unitar modullar orasida demak, halqani o'ziga o'zi bir necha marta yig'indisini yoki o'zini o'zi bir marta olsagan bo'ladi. Mana shu yig'indiga izomorf bo'lgan unitar modullarni biz demak free module, ya'ni erkin modul deb ataymiz. Hozircha bizda yuqorida ikkita slayddan kelib chiqadigan narsa bu erkin modul, bu demak bazisi bor modul yoki birgilik elementga ega bo'lgan halqani o'ziga o'zi to'g'ri yig'indisi. Faqat shular, demak boshqa erkin modullar yo'q. Endi o'ylab qarasa vektor faz oladi. Misol uchun f degan maydon bo'lsa, r degan haqiqiy sonlarni olsak, deylik, barcha vektor fazolar bizda chekli o'lchovli bo'lganda aynan rn edi, to'g'rimi? R2, R3 va hokazo. Rn degani r ni o'z-o'ziga n marta yig'indisi, to'g'ri yig'indisi. Ya'ni bizda hozircha chiziqli vektor fazolar bilan hech qanaqa demak ziddiyatga kelgan yo'q. Har qanday chiziqli vektor fazo bazisiga ega va u aynan maydonni, ya'ni R'ni yoki kompleks bo'lsa C'ni o'z-o'ziga bir necha bor qo'shgan bilan izomorf, to'g'rimi? Chunki ixtiyoriy chekli o'lchamli fazo qandaydir RN'ga izomorf yoki CN'ga izomorfdir chiziqli algebrada. Endi mana bu free degan, ya'ni erkin modul degan tushunchani biz kategoriyalarda ko'rib chiqamiz. Ya'ni faqat modullarda emas, gruppalarda, to'plamda va hokazo halqalarda bu tushuncha bor. Bunun için biz konkret kategoriya bilan ishlaymiz, ya'ni concrete kategoriyada, ya'ni manaqa to'plamlar kategoriyasiga funktori mavjud bo'lgan va bu funktor Facebook bo'lgan kategoriyaga biz concrete kategori derdik. Tarif eslab oldik. Bugungi misollar demak gruppalar, halqalar va hokazo, demak hamma topologik fazolar kategoriyasi hammasi shuni ichiga kirib ketadi. Endi shu yerda biz erkinlik degan tushuncha kiritmoqchimiz. Deylik, x qanaqadir obyekt bo'lsin, C kategoriyamizda.
Yo'q, uzr. Demak, to'plamlar kategoriyasida x degan obyekt bo'lsin, ya'ni x degan to'plam bo'lsin va a degan bitta ixtiyoriy obyektni tanlaylik C kategoriyadan. Misol uchun halqalardan a degan halqa tanladik. Va yana bizga quyidagicha akslantirish berilgan bo'lsin. Bu demak, induktiv akslantirish bo'lsin to'plamlarda. Nimaga to'plamlarda? Chunki a bizda halqa, lekin bu yerda unutuvchi funktor bilan halqani to'plamga aksaltira olmaydi, o'zini o'sha halqani tagidagi to'plamga. Shunda fa manda to'plam bo'ladi, x to'plam, fa to'plam i manda induktiv aksaltirish to'plamlar kategoriyasida. Buni kanonik kiritish deymiz, insertion, canonical insertion, ya'ni induktiv aksaltirish mavjud bo'lsin. Endi ta'rif beramiz. Demak, a obyekti, demek C kategoriyadaki A obyekt X toplamda erkin deyiladi. Fakat ve fakat quyidagi universal xossa bajarilsa. Demek mana bu yerda diagramma. İhtiyori başka B degen obyekt olsak C kategoriyadan, yani abstrakt qanaqa bir kategori, halqa mı, modul mu, farqi yok. B degen obyekt olsak, mana bu funktor mavjud bo'lgani uchun uni FB degen toplam qarashi mumkin. Mana FB toplam. Endi x'dan fb to'plamga ixtiyoriy f degan to'plamlar kategoriyasida akslantirish qarasak, shunday yagona j degan уже abstrakt kategoriyadagi akslantirish mavjud bo'lishi kerak a'dan b'ga, ya'ni bu modullar yoki halqalar morfizmi bo'lishi kerak, oddiy to'plamlar morfizmi emas. Shunaqangi, demak f barobar fj kompozitsiya i yota. Ya'ni J manda A'dan B'ga C kategoriyada akslantirish bo'lsa, manda funktor bo'lgani uchun F J bu to'plamlar kategoriyasidagi akslantirish bo'lib qoladi. Oddiy to'plamlar akslantirish bo'lib qoladi. Ya'ni F A'ni F B'ga akslantirishi man sarf bilan belgilaganim. Va uni demak I bilan kompozitsiya olishi mumkin, chunki bu diagramma butunlay to'plamlar kategoriyasida turibdi hozircha. Demek bu yol bilan mana bu yol teng bo'lishi kerak degan tushuncha turibdi. Ya'ni shu tomondan universal, ya'ni mana shu A obyektimiz agar shunaqa universal qoidaga universal xossaga ega bo'lsa, bu yerda i akslantirish fikserlangan, b bilan f esa kichik f erkin. Unda demak uni erkin obyekt deymiz. X to'plam ustidagi erkin obyekt deymiz. Endi ta'rifni eslab qolish uchun gruppalar uchun, vektor fazolar uchun yozib ko'rishga harakat qilinglar. Ixtiyoriy to'plamni olib, demak, o'shaning ustidagi erkin gruppa nima, erkin fazo nima va hokazo. Biz keyingi slaydda erkin modulni ko'ramiz nimaligini. Demak, modullar kategoriyasida unitar modullarni qarasak faqat birga ega bo'lgan halqa bilan mana shu free object kategori tushunchasi bizda biz bilgan yuqoridagi oldingi slaytlarda ko'rgan erkin bazisga ega bo'lgan modullar bilan bir xil narsa bo'ladimi yo'qmi shuni tekshiramiz. Avval tarixni yozib ko'ramiz modullar kategoriyasi uchun. Demak, f degan obyekt bizda x degan to'plamda x to'plamni biz f to'plamini ichidan olishimiz mumkin, chunki mana bu inyeksiya deganimda x ni qanaqadir ko'rinishi paydo bo'ladi bu yerda. Biz quyidagicha olishimiz mumkin, aynan qism to'plam sifatida qarab. Demak, shu narsa bizda kategoriyadagi erkin obyekt bo'ladi, erkin modul bo'ladi, agar quyidagi narsa bajarilsa. Demak, ixtiyoriy A degan modul olsam va ixtiyoriy to'plamlar akslantirishini qarasam, shunaqangi yagona aytgancha mana bu yerda yagona degan shart ismi chiqib ketdi. Demak, there exists unique deyilyapti. Demak, yagona J mavjud bo'lishi kerak. Yagona R modulga morfizm mavjud bo'lishi kerak. F chiziqcha bilan. Bizni mana shu erkin degan obyektimizdan A-ga shunaqanki mana bu bajarilishi kerak. Ya'ni bu yerda X'dan A-ga qanaqa akslantirish olsanglar ham to'plamlar orasidagi shuni davom ettiruvchi
modulda davom etuvchi aksentirish mavjud bo'lishi kerak va u yagona bo'lishi kerak. Nima uchun davom etuvchi deyapman? Chunki x to'plamni o'zida qarasanglar, men buni ix teng x ning o'zi. Shuning uchun f chiziqchi x bilan fx ustma-ust tushadi. Demak, x to'plamda mana bu f chiziqcha bilan f aslida bir xil narsa. Faqat butun modulni davom ettira olmaydi. Xuddi chiziqli vektor fazolarda bazisda berilgan bo'lsa, butun fazoga davom ettirish degan narsa bor-ku, chiziqli aksentirishni bazalarda bilsak, butun fazoda bilamiz. Xuddi shu singari biz ham bu yerda shuni ishlatmoqchimiz. Demak, x to'plamda agar aksentirish berilgan bo'lsa, uni butun qandaydir erkin modulni yagona ravishda aniqlash mumkin deb aytilmoqda. Ko'rinib turibdi, demak, hozirgi gapimdan, demak, mana shu x to'plam aslida bizda bazis bersa kerak degan taxmin turibdi. Shuni keyingi slaydlarda ko'ramiz. 3-chi tasdiq, demak, har doimgidek halqamiz birlik elementga ega bo'lsin, x esa bazis bo'lsin, qandaydir unitar modulni. Unda bu f modul haqiqatan ham x to'plami ustida mana shu unitar R modullar kategoriyasida erkin obyekt bo'ladi. Isboti o'ylab ko'ringlar, og'ziga qo'yib turib, aslida unaqa qiyin emas. Oldingi slaydda aytgan gaplarim bo'yicha o'zingizlar topishingiz mumkin. X qism to'plam bo'lgan uchun F da bizda mana bu inclusion map bor, inductive aksentirish bor, X ni X ga aksentiradigan. X esa F ning ichida, shuning uchun bu aksentirish bor bizda. Endi A degan ixtiyoriy R modulga morfizm R modul olamiz va ixtiyoriy aksentirish olamiz F to'plamlar ustida aksentirish X dan A ga. Bizga yagona ravishda F chiziqchani yasashimiz kerak. Mana bu F bilan ustma-ust tushish kerak X ning o'zida. Va u endi nafaqat to'plamlar ustida aksentirish, balki R modullar gomorfizm bo'lish kerak, ya'ni R mod kategoriyasidagi aksentirish bo'lish kerak va u yagona bo'lish kerak. Shuni isbotlamoqchimiz. Xo'p, birinchidan uni oldik f dan. Endi x bizda bazis bo'lgani uchun uni demak quyidagicha yozish mumkin, to'g'rimi? Cheklikda yig'ini sifatida. Endi vektor fazolarda bitta narsa bor edi, agar bazisda yoyish mumkin bo'lsa, mana bu koeffitsentlar yagona ravishda aniqlanadi. Bu narsa bu yerda ham o'rinli. Nima uchun? Deylik, bular yagona bo'lmasin, ya'ni u barobar qanaqadir si.xi bo'lsin. Men bu yerda yig'indini n deb oldim. Aslida n dan kattaroq yoki kichikroq bo'lsa ham, ularni 0 bilan to'ldirib olish mumkin-ku. Masalan, uchun bu yerda kamroq bo'lsa, plus 0 kara x n plus 1 va hokazo deb olish mumkin-ku yoki bu yerda 0 lar bilan to'ldirish mumkin-ku. Shuning uchun ikkalasini, demak, indeksi bir xil deb olish mumkin. Endi shunaqa bo'lsa, demak, ikkitasini ayirib yuboraman. Quyidagi narsaga ega bo'laman. Endi bular hammasi 0 bo'lmasa, ziddiyatga kelamiz, chunki x bizda chiziqli erkli independent bo'lish kerak. Erksiz bo'lish kerak. Demak, shunda bu narsa 0 ligi hech qachon kelmaydi. Shuning uchun ri.xi sifatida quyidagicha yagona ravishda yoza olamiz. Endi shunaqa yoza olsak, demak, biza f chiziqchani quyidagicha aniqlaymiz. Bu yerda ixtiyoriy element olsam, u degan mana uni bunaqa deb tasavvur qilish mumkin yagona ravishda. Buni esa quyidagicha aniqlayman. Fx ila manda aniqlangan, bu demak A to'plamga tegishli, to'g'rimi? A esa manda R modul, shuning uchun ri.a ning elementi ma'noga ega. Mana shu yig'imni qarayman. Endi uyda o'zingizlar demak tekshirib ko'rasizlar, bu haqiqatan R modul gomorfizm bo'ladi. Mana bu narsa bizga nima kerak edi? Chunki to'g'ri aniqlanganligini tekshirish uchun, ya'ni uni boshqacha reprezentatsiyasini, ya'ni boshqacha ko'rinishda bo'lganda, mana bunaqa rezultat bir xil bo'lishi kerak edi. Demak, haqiqatan bir xil bo'ladi, chunki aslida bular teng. Xo'p, endi biz demak aksentirish yasadik. Endi uni yagonaligini ko'rsatishimiz kerak. Agar boshqa aksentirish mavjud bo'lsa, f dan a ga shunaqanki mana bu narsa bajarilsa, ya'ni universal
foyda bajarib qolsa, unda nimaga ega bo'lamiz? Gx ni qaraymiz. Gx manda gx to'g'rimi? Chunki x x ga teng. Buni demak, bunaqa bunga teng. Bu esa f ga teng. Fx da esa f'x bilan bir xil. Mana bu yerda, demak, agar x i ni o'zini olsam, men halqani elementini 1 deb olishim kerak. 1.x i deb. Shuning uchun bu yerda 1.f x i bo'ladi, ya'ni x to'plamida aynan o'ziga teng. Demak, x to'plamida g ham, f ham teng bo'ldi. Endi x bizda bazasida f da, shuning uchun u butun katta f, ya'ni modulda ham teng bo'ladi. To'g'rimi? Chunki ixtiyoriy u elementi bunaqa ko'rinishda yoziladi. Yana g ni f ni ta'sir qilib ko'rsam, yana teng bo'lib chiqadi bular. Xuddi chiziqli algebra degan narsa ishlatiladi isbot uchun. Ha, bitta tomonni ko'rsatdik. Buni demak, oldingi ta'rif bo'yicha bazasiga ega bo'lsa, unda kategoriya tomonidan erkin bo'lishini. Endi teskarisini ko'rsatishimiz kerak. Agar erkin bo'lsa, kategorik masunda, unda bazasiga ega bo'lishini. Bunda bazasiga ega bo'lishining o'rniga, demak, r ni halqani bir nechta kopiyasini teng bo'ladi deb aytamiz, chunki ekvivalent narsa, buni isbotlash osonroq bo'lishi uchun bizga isbot quyidagicha, demak, i degan akselerator oldik. Mana bu free object bo'lgani uchun kategoriyamizda r modullarni, demak, unitar r modullar bo'yicha free object bo'lgani uchun x ning ustida mana bu narsa bor bizda. Endi mana shu x to'plamida nechta element bo'lsa, shuncha r ni o'ziga qo'shib chiqaman, to'g'ri yig'indi qilib. Va mana shu demak r modulini qarayman. Endi oldin biz ko'rganimiz bo'yicha men tt x larni esingizda bo'lsa, oldingi slaydlarda kiritdim. Demak, bular hammasi 0, bitta joyda faqat x degan joyda 1 turibdi. Mana bu narsa buni bazasi edi. Endi biz demak, agar bu bazasiga ega bo'lsa, oldingi tasdiqqa ko'ra, mana bu tasdiqqa ko'ra bazasiga ega bo'lgan modul o'sha to'plamda free. Shuning uchun, demak, hozir mana bu narsa, demak, mana bu modul bizda y degan bazasiga ega bo'ldi. Shuning uchun quyidagicha akselerator olsam, inclusion oddiy kiritish y ni y ga o'tkazadigan, chunki y bu yerda bor. Manda demak, mana bu modul shu to'plam ustida erkinligi berilgan. Erkinligi kelib chiqadi, chunki y manda bazasida. Yana bir marta proposition 3 bo'yicha uzr, bu yerda xatolik ketibdi va proposition 2 bo'lish kerak edi. Hozirgina isbotlagan proposition bo'yicha bazasiga ega bo'lsa, unda free bo'lish kerak, to'g'rimi? Demak, shuning uchun proposition 2 bo'yicha bu 3 emas, chunki 3 ni hali isbotlaganimiz yo'q. Demak, proposition 2 bo'yicha bu yerda 1 ekan, unda adashtiryapmiz shekilli. Demak, mana bu narsa free object bo'ladi. Mana bu to'plam ustida. Endi f o'zi erkin edi x ning ustida i bilan, mana bu narsa erkin bo'ldi y ustida i' bilan, lekin x bilan y orasida biyeksiya bor, to'g'rimi? Chunki x to'plamini har bir elementiga man tx degan narsa qo'yib chiqdim. Endi buni quyidagicha narsani ko'rsatish mumkin, demak, x bilan y o'zaro biyektiv bo'lsa, unda f bilan mana bu modul ham o'zaro biyektiv munosabatga ega bo'ladi va u biyektsiya aynan mana bu shartni qanoatlantiradi va nafaqat biyektsiya bo'ladi, u r modul gomorfizmi ham bo'ladi. Tushunarli, lekin isboti juda oson. Demak, x bilan y bizda biyektiv, o'zaro biyektiv va mana bu free y to'plamida ustida f esa free x to'plam ustida. Endi bu kategoriyadagi erkinlikni agar yozadigan bo'lsak, avval f uchun yozamiz, mana bu modulni olib, chunki akselerator bor, bundan bunga akselerator topa olamiz.
Aynen bu x bilan y o'zaro obyektiv bo'lganligidan qurish mumkin buni. Unda o'sha yerda bitta akslantirish mavjud bo'ladi f dan bunga. Endi buni free deb qarasanglar va modul sifatida, ixtiyoriy modul sifatida f ni olsanglar, demak bu to'plamdan unga ham yasash mumkin bo'ladi akslantirish, ya'ni bundan f ga yana R-modul gomorfizm mavjud bo'ladi. İkisini eğer kompozisyonu olsaydı aynen birlik elementini verip kalırdı. Çünkü bu bile izomorf kalırdı R modülü sıfatıdır. Ve bu şart başarılı kalırdı. Bundan kalırsa kuyuda geçer. Demek F modül demek R halka üstüde birlik elementi var bölgen halka üstüde. Demek bu unitar modül bölüş gelirdi. Qoldirib demek unitar f modül üçün hamma modüllerimiz hazırcı unitar quyidagi narsalar ekvivalent bo'ladi f da bazis var demek, empty bo'lmagan ya'ni bo'sh to'plam bo'lmagan f qandaydir siklik modüllerini to'g'ri yig'indisiga teng va har bir siklik modül bizda halqaning o'ziga izomorf R modül sifatida F aslında R modül R halkanı uz bir neşte nüshasını yığınız doğru yığınızı geteyim. Peki izomorf. Ve F bize de demek barcha unitar R modüller kategorisi de X toplam üstü de erken obyekt. Bu I diye aksantırışımız aynen X'ini F'nin içine inclusion kılıp koyar diye. Yani X'ini F'nin içine soladigan akslantirish. Hammasi ekvivalent ekan. Bundan kelib chiqadigan quyidagicha misolni ko'rishimiz mumkin. Halqani o'zi o'z ustida modul sifatida erkin, chunki mana bu to'g'ri yig'indi bo'lib turibdi, bitta xatga ega yig'indi. Bundan tashqari R plus R ni qarasak ham bu ham demak erkin R modul va n marta yig'adigan bo'lsak, to'g'ri yig'indini bu ham erkin R modul. Xuddi RN ga o'xshagan chiziqli vektor fazalaridagi narsa. Endi ZN ni qarasak, ZN Z modul sifatida erkin emas, chunki uning bazisi yo'q edi. Birinchi slaydda ko'rganimiz bo'yicha. Shuning uchun u erkin emas. To'g'rimi? Lekin u erkin modul bo'ladi agar halqani o'zgartirsak, ZN ustida ZN erkin bo'ladi. Chunki ixtiyoriy halqa o'zining ustida erkin. Halqalarni bir xil qilsak, u erkinligicha qoladi. Endi erkin modulni qism moduli erkin emas. Har doim ham o'rinli emas. Misol uchun Z6 ni qarasak, bu demak erkin modul o'zining ustida uni qism moduli bor 024 degan bu qism modul ekanligini tekshiringlar boshda. Bu Z6 üstüde erkin emas. Nima uchun erkin emas? Chunki u 3 ta elementga ega. Bu da to'g'ri yig'indi da kamda va 6 ta elementga ega bo'lish kerak edi. Chunki erkin modulni bu halqani o'zi yo o'sha halqani to'g'ri yig'indisi bo'lish kerak. Endi har bir vektor fazo bizda erkin bo'ladi. Chunki chiziqli algebradan bilamiz, ixtiyoriy chekli o'lchamli vektor fazo bazisga ega. Shuning uchun barcha chekli o'lchamli vektor fazolar to'g'ridan to'g'ri va erkin vektor fazo bo'lib ketadi. Endi agar cheksiz vektor fazo olsanglar, sal demak ish bor bu yerda, ozgina isbotlash uchun demak erkinligini, lekin o'sha Hungerford kitobida ko'rsanglar isboti bor. Bunaqa qiyin emas, Zorn lemmasi ishlatiladi. Endi qanaqa qilib erkin modulni yaratish mumkin? Deylik, bizda halqa berilgan bo'lsin, birlik elementga ega bo'lgan va x to'plami sifatida quyidagi 4 ta rasm olaylik. Shu 4 ta element ustidagi erkin R modul nima? Shunaqa quriladi. Endi biz o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi tasdiqlarni ko'rdik. Shu orqali yasashimiz oson bo'ladi. Birinchidan x da 4 ta element bor, shuning uchun demak erkin erkin R modülümüz 4 ta nusxaga ega bo'lish kerak. 4 ta nusxani halqani 4 ta nusxasini to'g'ri yig'indisiga teng bo'lish kerak.
izomor bo'lish kerak. Endi buni shu tarzda qoldirish ham mumkin yoki to'g'ridan to'g'ri yasash ham mumkin. Mana bu har bir kichik x elementi uchun biz ttx degan elementlar yasagandik. Aynan mana bu joydan. Demak, tt yurak misol uchun bu yerda 1 turadi, qolgani 0 0 0. Demak, mana shu narsalar bazis bo'ladi f ni va quyidagicha siklik modullarni ham qarasak bo'lardi. Demak, bu halqani elementi i yurakcha qo'yiladi. Faqat shunaqa elementlardan iborat bo'lgan va hokazo. Demak, shu bizani modulimiz, mana shu to'plam ustidagi modulimizni har bir elementi quyidagicha belgilanadi. Ya'ni har bir elementi shu tarzda, to'g'rimi? Shuning uchun bu yerda qanaqa elementlar, sonlar, nima turishi farqi yo'q. Chunki mana bu narsa biz koordinata deb qarashga o'rganganmiz, to'g'rimi? Faqat shu to'rtta r1, r2, r3, r4 asosiy narsani hal qiladi. Qolgan narsa rasmmi, boshqami farqi yo'q. Keyingisi, erkin modullarni juda bitta yaxshi xususiyati bor. Demak, har bir modul aslida biror bir erkin modulni gomomorf obraziga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerda ham man demak birga ega bo'lgan halqa va unitar modulli haqida gapiryapman. Faqat hamma narsa hozircha unitar modulli haqida. Demak, ixtiyoriy a degan unitar modulni olsak, demak shunaqangi erkin modul mavjudki, o'sha erkin moduldan mana shu a ga aksentirish bor. R modul gomorfizmi shunaqangi u surjektiv. Ya'ni a barobar f qandaydir erkin modul. Shuni isbotlaymiz. Hop, x to'plam sifatida man a'ni olaman va demak shu x to'plamidagi erkin modulni yasayman. Shu erkin modulni nomi f bo'lsin, katta f. Va f aslida a modulini to'plam sifatida qarab yasalgan erkin modul. Endi bizada i degan aksentirishimiz bor, x dan f ga o'tadigan, chunki x o'zi f ning ichida yotadi. Yotmasa ham biz erkin modul qurganimizda ta'rifi bo'yicha bunaqa aksentirishimiz bor bizada. Endi x bilan a o'zi ustma-ustida tengida, shuning uchun bizada identity degan aksentirish bor, ya'ni har bir elementni o'ziga o'tkazadigan va erkin modulni, ya'ni mana free f free ekanligidan foydalansak, uni universal xossasini ishlatamiz. Boshqa biror modul olsak degan joyda aynan a degan modulni olamiz, ya'ni o'zini. Unda bizada mana bu akslantirishimiz bor, x dan a modulga identity degan akslantirish bor. Demak, universal xossaga ko'ra shunaqangi r modulga morfizm mavjud bo'lishi kerak. Mana shu identity x dan a ga o'tadigan to'plamlar akslantirishini butun modullarga ko'tarib beradi. Ya'ni f kompozitsiya yotta teng identity bo'lishi kerak. Xo'p, bu surjektiv ekanligi aniq, chunki mana bu yerda surjektiv, to'g'rimi? Identity olsak yoki ixtiyoriy a olsak, adam aslida x bilan teng, shuning uchun f a bu mana bunga teng. Yotta bizda a a ga o'tkazadigan, x ni x ga o'tkazadigan aksentirish bu identity a ga teng va bu a ga teng. Demak, biz induktiv va surjektiv bo'lgan aksentirish topdik. Uzr, induktivligi hozircha yo'q. Demak, surjektiv aksentirish topdik, chunki a'dan boshqa mana bu f juda katta modul bo'lib ketishi mumkin va baribir aksentirishimiz katta a ga qarab ketyapti. Demak, surjektivligi bor, mana ixtiyoriy a ni man hosil qila oldim. Demak, a manda o'sha erkin modulni gomorf imiji bo'ldi. Demak, bu isbotlandi, tasdiq. Endi bundan kelib chiqadigan narsa, aslida man bu yerda x sifatida butun modulni olishim shart emas edi. A'ni demak generate qiladigan, ya'ni yasovchilarni olsam ham yetarli edi. Shuning uchun agar a'ni yasovchilari chekli bo'lsa, x da misol uchun n ta
limit olma, ana yasuvchisi n ta bo'lsa, unda f ham aynan n ta yasuvchilik modul bo'ladi, unitar modul bo'ladi. Ya'ni bu chekli bitta finitely generated bo'lsa, bu ham finitely generated bo'ladi. Endi har bir unitar R modul aslida qandaydir erkin modulni faktor moduli bo'ladi. Faktori nima uchun? Chunki hozirgina biz isbotladik, mana bu F aksantirishimiz erkin moduldan bizga berilgan modulga bor. O'shani yadrosini qarasak va F ni shu yadro bo'yicha faktorlasak, birinchi izomorfizm teoremasiga ko'ra bu aynan A ga izomorf bo'ladi. Bu juda ham yaxshi narsa, chunki barcha modullar haqida qanaydir ma'lumotga egamiz endi. Chunki barcha demak erkin modullarni bilamiz. Qandaydir erkin modul bu halqani o'ziga bir necha bor yig'indisi, to'g'ri yig'indisi. O'sha to'g'ri yig'indini biz qandaydir yadro orqali demak faktorlasak, o'sha berilgan modulni beradi bizga. Ixtiyoriy modul aynan demak r plus r plus r va hokazo plus r ni faktori ekanligi kelib chiqdi. Quyidagi tasdiqlarimiz bor. Bularni demak isbotlab o'tirmayman. Sal texnik sabablarga ko'ra ham o'zingizlar ham qiziqsangiz o'qib ko'rishingiz mumkin. Hungerfordda isboti sal uncha qiyin emas, lekin sal texnik joylari bor. Demak r halqa bo'lsin, birlik elementga ega bo'lgan r bizda unitar erkin r modul bo'lsin va uni bazisi cheksiz bo'lsin. X bazis bizda cheksiz to'plamdan iborat bo'lsin. Bu holda f ni ixtiyoriy boshqa bazisi mavjud bo'lsa, u ham cheksiz bo'ladi va aynan x ni demak mo'shnisti bilan bir xil bo'ladi. Cardinality bir xil x to'plamda. Bu nima degani? Agar vektor fazo deb qarasak, unda bu vektor fazoni ixtiyoriy ikkita bazisi bir xil, demak, cardinality mo'shnistga ega, quvvatga ega. Misol uchun f agar chekli vektor fazo bo'lsa, deylik, n ta elementga ega bo'lgan bazisdan yaralgan fazo bo'lsa, uni boshqa bazisi ham aynan n ta elementlik bo'ladi. N dan kam bo'lmaydi, ko'p ham bo'lmaydi, aynan n ta bo'ladi. Endi agar f v fazomiz cheksiz fazo bo'lsa, deylik, sanoqli vektor fazo bo'lsin, ya'ni sanoqli ta bazisga ega bo'lgan vektor fazo bo'lsin, unda uni boshqa bazisini olsanglar ham baribir u sanoqli bazis bo'lib chiqar ekan. Ya'ni sanoqsiz bazisga ega bo'lmay qoladi. Bu narsa juda demak muhim. Bu yerda demak bazis cheksiz, agar cheksiz bazisdan yaralgan bo'lsa deyilyapti. Agar chekli ta bazis bo'lsa, hech narsa deyish mumkin emas ekan. Demak, faqat bazis cheksiz bo'lsagina shu narsa o'rinli. Chekli ta bazis bilan yaralganlarda boshqa turdagi bazislar ham chiqishi mumkin. Xo'p, demak hali bu haqda ko'ramiz, demak misol ko'ramiz oxirgi slaydda, 14-chi slaydda. Shuning uchun quyidagicha ta'rif kiritiladi. Halqamiz birlik elementga ega bo'lsin va shu halqa ustidagi ixtiyoriy erkin modulni qarasak, uni bazislarini ixtiyoriy ikkita bazisi bir xil demak quvvatga ega bo'lsin. Ya'ni mo'shnistlari bir xil bo'lsin. Shunaqa qoida bajarilsa, shunaqa xususiyat bajarilsa, unda shu halqaga invariant dimension property halqasi deyiladi. Yoki demak o'lchami o'zgarmas xossa deymiz. Halqa o'lchami o'zgarmas xossaga ega bo'ladi deymiz. Agar ixtiyoriy erkin R modul qarasak, shu halqa ustida ixtiyoriy R modul qarasak, erkin bo'lgan, uni ixtiyoriy ikkita bazisi demak bir xil mo'shnistga ega bo'lishi kerak. Bir xil quvvatga ega bo'lishi kerak. Shunda o'sha quvvatni, o'sha sonni alif 0 mi yo sanoqli bo'lsa, chekli bo'lsa, n mi, o'shani rang deb ataymiz. Ya'ni vektor fazolarda rang tushunchasi bu aynan dimension, ya'ni o'lcham bilan bir xil bo'lib qoladi, bazisdagi soni
Yani vektor fazolardan modülle o'tkazdı bu cardinality yani mощность bo'ladi va o'sha narsa bajarilsa demak shu invariant o'lchov xossasiga ega bo'lgan halqa bo'lsa o'sha halqadagi ixtiyoriy demak erkin modulni bayslar soniga rang deb ataymiz. Endi division ring yoki har bir maydon aynan shu xossaga ega chunki maydon ustidagi ixtiyoriy modul bu vektor fazo va har bir vektor fazo bilamiz erkin modul va har bir erkin vektor fazoda ya'ni har bir vektor fazoda basis bor bu basislarni demak hammasida bir xil cardinality o'lchami bir xil shuning uchun demak halqalarni ichida aynan maydonlar shu invariant o'lcham xossasiga ega. Endi bulardan tashqari bormi? Aslida bor, buni ko'ramiz keyingi slaydlarda. Quyidagicha tasdiqni ishlatamiz. Deylik, Y bilan F ikkita erkin modul bo'lsin. O'sha unitar modulli, bular ham hammasi R halqani ustida. Va R halqa shu invariant o'zgarmas o'lcham xossasiga ega bo'lsin. Bu holda bu ikkitasi izomorf bo'ladi, faqat va faqat bularning rangi bir xil bo'lsa. Vektor fazolardagi bunga o'xshash teorema quyidagicha, demak, ikkita vektor fazo izomorf bo'lardi, faqat va faqat uni bazalar soni bir xil bo'lsa, to'g'rimi? Bu aynan shuni ekvivalenti, faqat vektor fazolar, ya'ni maydon ustida emas, invariant, o'zgarmas o'lcham xossasiga ega bo'lgan halqalar ustida kiritilyapti. Buni ham isbotlash unaqa qiyin emas. Hangerfordni qiziqsanglar ko'rishinglar mumkin. Demak, ikkala tomonga bor. Demak, shu obyektsiya mavjudligidan mana shu izomorfizm quriladi va teskarisi izomorfizm borligidan ixtiyoriy ikkita bazisi, demak, mana bu R halqamiz bu xossaga ega bo'lgani uchun bir xil koordinatga ega va o'sha narsa kelib chiqadi. Manimcha yana bu yerda o'sha free ekanligini universal properties ham ishlatiladi isbotida aynan birdan ikkinchisiga aksentirish yasash uchun. Aslida buni bir qismini biz manimcha bir qismini isbotlab ham bo'ldik. O'sha og'zaki yetib ketdim. 4-chi proposition isbotida. Keyingi dilemma bu ham juda ham texnik dilemma. Demak, halqamiz berilgan bo'lsin va i uni qanaqadir ideal bo'lsin, r halqani o'ziga teng bo'lmagan, ya'ni haqiqiy o'zini ideali va f demak erkin modul bo'lsin. Erkin modul bo'lgandan keyin uni bazisi bor, demak x degan to'plamning ustida erkin bo'lsin deylik. Va biz quyidagicha qism modul qarashimiz mumkin. Bitta demak faqat idealni elementlari bilan f ga ta'sir qilamiz erkin modulga. O'shalarni yig'ib chiqqanidan hosil bo'lgan modul bu. Demak, bizada kanonik proyeksiya bor, bu demak, oddiy faktorizatsiya. Endi lemma nima deydi? Agar demak, bu erkinligini ishlatamiz, demak, bu erkin ekanligidan mana bu modul ham erkin R taqsimli modul bo'lib chiqarkan va uni bazisi px bo'larkan va px ni eng qizig'i bazisini yo'qotmaskanmiz elementlarini ya'ni x da qancha element bo'lsa px da ham shuncha element ya'ni bular biyektiv o'zaro bir xil ya'ni mo'shnislari quvvati bir xil koordinatasi bir xil bo'lib chiqarkan. Buni ham isboti aslida o'sha universal property'dan kelib chiqadigan narsa uncha qiyin emas. Lekin bu bilan vaqt ketkazmoqchi emasman, chunki bundan ishlatadigan asosiy narsamiz quyidagicha. Deylik, f ikkita halqa orasidagi epimorfizm bo'lsa, ya'ni s ni butunlay qoplaydigan halqalar gomorfizmi. Ikkovida ham birlik elementlar bor va ikkinchisida mana bu s da demak o'zgarmas o'lchov xossasi mavjud bo'lsa. U holda birinchisida ham o'zgarmas o'lchov xossasi bajarilarkan. Nima uchun? Deylik, i sifatida man yadroni olaman. Mana bu aksentirish yadrosi bu ideal bo'ladi bizda. Demak, bu yerda idealligini ishlatamiz.
va s manda r taqsim i ga izomorf bo'ladi. Bu birinchi izomorfizm teoremasi, to'g'rimi? Endi s da invariant xossa bor, shuning uchun s ustida men biror bir erkin modul qarashim kerak bo'ladi va mana bu lemmani ishlatishim kerak bo'ladi. Xo'p, menimcha r ustida birinchi erkin modul qaraylik. Demek f manda r ustida erkin modul. Bu lemmaga ko'ra f taqsim i f erkin bo'ladi r taqsim i ustida, lekin r taqsim i manda s ga izomorf, shuning uchun f taqsim i f manda erkin s modul. Endi s manda invariant xossaga ega, buni bayisiz px, x manda bu r ustida qaragan f modulini bayisi. Endi s invariant xossaga ega, bundan kelib chiqadiki, agar manda s da uzr. Demak, r da agar men f degan modul qaraganimda, erkin modul qaraganimda va uni ikkita bayisi mavjud bo'lganda, x va y degan bayislarni olganda, px bilan py bu s ning bayislari bo'ladi, bo'pti. S da invariant xossa mavjud. Shuning uchun px bilan py aslida teng, mushnislari teng. Endi lemma menga aytadiki, px aslida x ga teng, shuning uchun buni davom ettiraman. X bilan y ham o'zaro bijektiv bo'ladi, ya'ni mushnislar bir xil bo'lib chiqadi. Bu degani esa, demak, r ni ustidagi o'sha f erkin modulimizni bayislari, mushnislari bir xil. Ya'ni r haqi ustida ham o'zgarmas o'lchov xossasi bajarildi. Bu endi nima uchun kerak? Bu eng asosiy rezultatga endi yaqinlashamiz. Ixtiyoriy kommutativ halqa olsam, birlik elementga ega bo'lgan, u invariant o'lchov xossasiga ega, ya'ni o'zgarmas o'lchov xossasiga ega. Nima uchun? Isbotladim bir qator mana shu satrga sig'adigan. Xohlasanglar pauzaga qo'yib o'ylab ko'ringlar, qanaqa qilib isbotlash mumkinligini. Haqiqatan bir qator nima uchun kommutativ halqani birlik elementi bor bo'lgan kommutativ halqada biz bilamiz maksimal ideal mavjud. Demak, maksimal ideal bo'yicha faktor olsak, u maydonga aylanib qoladi. Demak, m dan rm ga man akslantirish manavi bor, gomorfizm bor. Endi maydon ustida har doim biz bilamiz u vektor fazo bo'lib qoladi, u demak invariant o'lchov xususiyati bajariladi. Shuning uchun men bu propozitsiyaga ko'ra uni proobrazda ham, ya'ni r halqasida ham bajarish kerak. Shuning uchun kommutativ halqalarni hammasida invariant xossa mavjud. Demak, agar biz sayoz qilib, sodda qilib, ko'pincha o'zi shunaqa qilinadi, kommutativ halqalarni o'zi bilan ishlasak, birga birlik elementga ega bo'lgan, ularni ustidagi barcha modullarni bilamiz. Bu aynan erkin modullarni faktori bo'ladi va erkin modullarni qanaqa quramiz? Demak, r ni, ya'ni shu halqani o'z-o'ziga qo'shib chiqishimiz kerak bir necha marta va demak, r bilan misol uchun r plus r yoki r ni 3 marta yoki 4 marta yoki n marta qo'shganimizda turli modullar hosil bo'ladi, turli erkin modullar hosil bo'ladi. Bu aynan invariant xossa bajarilgani uchun. Endi oxirgi nima slaydimizda aynan shu bajarilmay qoladigan kommutativ bo'lmagan halqani ko'ramiz. R bilan R plus R, R plus R plus R va hokazo hammasi izomorf bo'lib qoladi va bayisini demak turlicha sondagi bayislarga ega bo'lib qoladi. Demak, bu vektor fazolida yo'q narsa, yangi narsa. Demak, shu invariant xossa barcha halqalarda ham mavjud emasligini ko'rsatadi. Konstruksiyasi quyidagicha, demak, z ni olamiz va o'ziga demak, natural sonni qancha bo'lsa, shuncha marta qo'shib chiqamiz va shuni n deb ataymiz. Demak, bu bizda z modul bo'ldi. Endi shu moduldan o'ziga o'tuvchi barcha r modul gomorfizmlarni, ya'ni z modul gomorfizmlarini qaraymiz va uni r deb kiritamiz. Endi bu halqa bo'lishini men aytdim oldin, endomorfizmlar halqasi deb bu qo'shish
bizda nuqtaga qo'shamiz. Kompozitsiya olish esa bizga ko'paytirishga mos keladi shu halqada. Bu halqa juda ham kommutativ bo'lmagan halqa. Chunki endomorfizmlar xuddi matritsa deb o'ylasangiz bo'ladi. Ikkita matritsani ko'paytmasi kommutativ emasdir. Ya'ni avval birinchisini bajarib, keyin ikkinchisini yoki ikkinchisini bajarib, keyin birinchisini bajarish turli rezultatga olib keladi. Mana shu halqa bizda hozir ko'rsatamiz invariant o'lcham xossasiga ega bo'lmaydi. Nimaga? Shu halqani o'zining ustida men R modul sifatida qarashim mumkin va ko'rsatamanki, mana shu R aslida R plus V hozir plus R ga izomorf bo'ladi, bitta n marta olgan bilan. Vektor fazolarda bu yo'q narsa, to'g'rimi? Chunki bir o'lchamli fazo n o'lchamli fazoga hech qachon izomorf emas. Bu yerda bo'lsa, ixtiyoriy n uchun bu izomorfizm mavjud ekan. Shuning uchun buni bazislari bitta elementga ega bo'lgan bazisi bor, ikkita elementga ega bo'lgan bazisi bor va hokazo n ta elementli bazisi ham bor. Hammasini kardinalitasi turlicha, demak shuning uchun bu xossa bajarmaydi, invariant o'lcham xossasi bajarmaydi. Qanaqa isbotlaymiz? Avval o'zini qarasanglar, agar r ni r ustida qarasak, buni bazisi bitta elementli bazisi nima? Bu birlik elementni o'zi. Birlik element bu chiziqli erksiz, to'g'rimi? Chunki r nuqta 1 barobar 0 bo'ladi, faqat va faqat kichik r imiz 0 bo'lsa va birlik element butun halqani yasab beradi, chunki koeffitsientlar bilan 1 ni ko'paytirganda barcha koeffitsientlarni hosil qilamiz, barcha shu halqadagi elementlarni hosil qilamiz. Endi r plus r ga izomorflikni ko'rsatmoqchiman. Demak, mana bu m ni biz demak cheksiz marta qo'shilgan, to'g'rimi? Sanoqli marta qo'shilgan z o'z-o'ziga. Shuni vektor deb qarasak, a1, a2, a n, b hokazo degan koordinata kiritaylik. Mana shu elementlarni quyidagicha belgilab turaylik. Endi ikkita aksonttirish, ikkita endomorfizm olaman, r dan fi1 va fi2 degan. Bittasi vektorni olib, faqat tok koordinatalarini yig'ib chiqadi, qolganini esdan chiqaradi. Bunisi esa juftlarini yig'ib chiqadi. Endi bular chiziqli ekanligi ko'rinib turibdi, chunki hamma koordinata r ga ko'paytirsangiz, bu yerda ham hammasi r ga ko'payadi va hokazo qo'shganda ham koordinata bo'yicha qo'shiladi, bular ham koordinata bo'yicha moslashishda qo'shiladi. Shuning uchun bu R modul gomorfizm bo'ladi va mana bu to'plamga tegishli bo'lib qoladi. Fi1 bilan fi2imiz bizda R dan oldim. Endi men aytamanki, shu ikkitasini olsak ham bazis bo'ladi. Ya'ni oldin birlik elementdan iborat bazis bordi. Endi boshqa bazis yaratmoqchiman, ikkita elementdan iborat, aynan shu bazis bo'lishini ko'rsatmoqchiman. Qanaqa ko'rsatamiz? Birinchidan identity M degan aksonttirishimiz bor bo'ldi. Bu albatta aksonttirishimiz bor. Bu kompozitsiya bo'yicha birlik elementi bo'ladi, ko'paytma bo'yicha halqani. Shuning uchun demak, mana shu R halqamiz aslida birlik elementga ega bo'lgan halqa. Unitar modul hozircha va ikkita yangi aksonttirish yasayman. Psi1 va Psi2 degan. Bittasi olib 0 larni qo'yib chiqadi orasiga, ikkinchisi ham 0 larni qo'yib chiqadi, faqat boshda 0 dan boshlaydi. Bu yana chiziqlilik bajariladi, ko'rib turibsizlar, R modul gomorfizmlar bo'ladi bular va mana bu kompozitsiyani qarasanglar, bu birlik elementni beradi. Nimaga? Yozib chiqish kerak xolos, demak Psi1 boshda buni A1, A2 og'zoyga ta'sir qildirsak, 0 larni qo'yib chiqadi. Fi1imiz esa matta fi, mana bu filar, bu fi bir xilasmi? Filarimiz esa o'rtadagi juftlarni yo'qotadi, demak 0 la yo'qolib ketadi, ya'ni o'zi kelib chiqadi. Xuddi shunaqa ikkinchisi bilan. Endi agar indekslari mos bo'lmasa 0 beradi, chunki mana buni olamizda toqlarni yo'qotsak, mana bu bilan faqat 0 larni o'zi qoladi, shuning uchun 0 beriladi. Va mana bu ikkita aksonttirishni qo'shsak, aynan birlik aksonttirishi beradi. Nimaga? Buni ham yozib chiqishingiz kerak, demak fi1 bilan ta'sir qilganda toqlar qoladi. Toqlarning orasiga 0 larni qo'shib chiqadi. Bu psi1 bunisi bo'lsa juftlarni oladi, juftlarning orasiga 0 larni qo'shib chiqadi, 0 dan boshlab. Demak, bu yerda a1 0, a3 0 turibdi. Bu yerda 0, a2 0, a4 ikkitasini qo'shganda a1, a2, a3, a4 o'qizib kelib chiqadi, ya'ni boshlagan elementimiz o'zi.
Endi, demek bu birlik element bo'lgandan keyin birlik elementni yasolsam butun modulni yasolayman. Nimaga? Ixtiyoriy R bilan ta'sir qilganimda bunga bularga ham mos ravishda oldindan ta'sir qilaman. Bu demak fi 1 bilan fi 2 ga qanaqadir chiziqli kombinatsiya bo'ladi. Shuning uchun menda mana bu fi 1 fi 2 butun halqani yasab bera oladi. Span qiladi. Endi bu ikkitasi aslida chiziqli erkli çünkü R nuqta bu va R' nuqta bu ikkitasini yiqqanimizda 0 beradigan bo'lsa, mos ravishda har biri 0 bo'lishi kerak edi chunki bular alohida-alohida koordinatalarda turibdi. Demak, haqiqatan bu bazis bo'ldi va R manda R plus R izomorf qoldi. Endi mana bu R'ni o'rniga man R plus R deb yozsam, R plus R plus R bo'lib qoladi va hokazo. Demak, R plus n marta o'ziga oz qolishi ham mumkin. Shunaqa qiziq demak example misol bor va bu narsa ko'rsatadiki, bizda vektor fazolardan ancha katta farqi bor modullarni, ayniqsa nonkommutativ halqalar ustida qaraydigan bo'lsak.